Buxoro shahar Karvon bozorimizdan Gazinskiy yo'l yo'nalishi Misqozon, aniqroq lokatsiya. Shundoqqina Mo'jiza to'yxonasi ro'parasida joylashgan. Tunnel deb kelavering. Hotel Golden House gостиницamizni ro'parasida bir chiroyli obyektimiz bizga sotuvga chiqqan. 40 metr fasad qismi, 15 metr eniga. Joylashgan joyi juda ham zo'r, угловой ligi sizga yoqadi albatta, albatta sirkulyatsion ko'chaga ega, katta парковка, 10 sotix atrofida парковка si bor. Bu sizga juda ham yoqadi. Birinchi liniya цоколь qavati bilan uchta qavatni o'z ichiga oladi. Qurilishimizni yer maydoni 6 sotix yer maydonini o'z ichiga oladi. Har bitta qavati 600 kvadratdan 1800 kvadrat maydonni o'z ichiga oladi. Sizga taklif qilayotgan ushbu obyektimizni tepa qavatini chiroyli penthouse sifatida foydalansangiz ham bo'ladi. Joyimiz juda ham zo'r, osh markazi uchun ham sizga albatta yoqadi. Kirishimiz цоколь qavatlariga alohida uchta kirish chiqish podyezdlarni tashkil qilishgan, ichkaridan ham podyezd qilsangiz bo'ladi. Tepasini penthouse qilib, chiroyli restoran sifatida foydalansangiz ham bo'laveradi. Sizga taklif qilayotgan obyektimizdan unumdor foydalaning demoqchi bo'lganim, o'quv markazi qilsangiz ham juda ham go'zal rayon. Sizga yoqadi birinchi liniyaligi, yo bo'lmasam гостиница yo'nalishida ishlaydigan akalarimizga tashlab qo'ysangiz juda ham manfaatli bo'ladi degan umiddaman. Istagan brendingizni taqib, biznesingizni, faoliyatingizni boshlashingiz uchun juda ham chiroyli joy. Raqamlarimizda bo'ladi. Keyingi savollaringizni albatta lokatsiya tashlab beramiz. O'zingizni asrang, yaqiningizga tarqating. Egalari juda ham yaxshi odam, barakasini qilasiz. Narx navosi описание da yo bo'lmasam raqamlarimizda. Shundoqqina baraka qilib faoliyatingizni boshlashingiz uchun juda ham chiroyli joy. Barakasini bersin, salomat bo'ling.